Yodingizda bo'lsa, Andijonda hokim yordamchisi bo'lgan qoro bilan bog'liq noxush voqea sodir bo'lgan edi. Aynan 16 aprel sanasida Marhamat tuman hokimi yordamchisi o'zining xonadondagi molxona to'siniga arqondan sirtmoq qilib o'zini o'zi osadi va voqea joyida vafot etadi. Biroq ayni paytda farzandining dog'ida qattiq istirob tortayotgan marhum Farhod Mirzarahimovning otasi bo'lmish Mirza Azimjon Mirzarahimovning aytishiga qaraganda, o'g'li haqida tarqagan ma'lumotlar noto'g'ri ekanligi, u tuman hokimligi mutasaddilaridan norozi ekanligini bildirmoqda. Men Mirza Azimjon Musayevich, o'g'lim Farhod degidi. Marhamat hokimligi matot qotillari tomonidan chiqarilgan, internetga chiqargan masalan noroziman. Chunki matot kotibiyati tumandagi o'g'limi noto'g'ri ayblagan. Sababi o'g'lim nima ish qilganligini men bilaman yoki ular biladi. Nima sababdan ichkilikka ruju qo'ygan, oila sabablari janjallar o'chgan, ichkilikka ruju qo'ygan kimda isboti bor ularni? Kim ko'rgan uni ichkilikka ruju qo'yganini, qanday qilib qolganini ko'rgan? O'g'lim Farhodbek o'sha kuni 12:00 kirib keldi. Yana bir bodring, yana bir pomidor olib keldi. Ota, turing, samsa yeymiz dedi. Onu sen ye vurgun dedim. O'shandan keyin o'zini osib o'ldirdi. Sababi tuman hokimlarini u masofasi uzoq, Qo'qon chegarasida hokim o'rinbosari ishlar edi, yordamchi ishlar edi. Unga transport kelgan, transporti yo'q, yurkrasi yo'q. Balki soat 12:00 ham bir hokim chaqiraveradi. To'g'ri tarqatmayapsan, yer bermayapsan deb hokim o'zi yer ajratib bermagan, o'sha fermerni ajratib bermagan, ravotan bergan. Tuman hokimini o'zini aybdor. Tuman hokimi nimaga sababdan? Xo'p, men bitta fuqaroman. Buni qo'limdan olsa necha xodim bor? Meni o'z qo'limdan olsa xodimini onasi o'tdi. Onasi azaz kelmadi. Xolor so'rab qo'ymadi. O'zi o'tdi. Tuman hokimi. Nima bo'ladi? Avliyo u kelmaydi. Yo'q, Xudoyor ham bu. O'g'lim Farhodbek sarvoy sal chiqdi necha yillab. Davlat xizmati qildi. Mahallada ishladi. Ilhomjonni qo'lida ishladi. Ilhomjonga rahmat. Ishga olib kirdi, o'sha yerda ishladi, bunda ishladi. Shuncha xizmatlaringni qilib, shuncha hamma yo'lda qilib, oxirida o'lib ketadimi? Bu kim jabr? Bunga javobgar bormi? Xo'p, o'g'lim o'lgan bo'lsa, biror marta tuman hokimi kelib taza bildirmaydimi? O'g'lim o'limidan bir kun oldin kelib, men bilan o'tirib, choy ichgan. Abet qildik birga. Qolmasdan kelyapman dedi. O'g'lim nima aybi bor edi? Nima kamchiligi bor edi? Nima xizmat qilmagan sizlarga? Nima yomonlik qildi sizlarga? Nima aytganlarini qilmadi? Aytinglar, menga javob beringlar. Shavkat degani bor ekan, hokimni o'rinbosari. Men o'zim ko'rganim, ko'zim taniyman u odamni. Ayollar ichida kelgan odamlar arz qilib borgan odamlarcha pul oldi o'g'ling, olib keldi, yer to'plagan, kadastr foto to'plagan degan joyda u o'g'limni olib qo'yibsizmi? Olib topshirgan o'g'lim pulini kadastrga. Hokim aytgan, Shavkatga tajriq o'tkazgan. Ikkalasi javob bersin. Nima hokim kelmaydi uyimga biror marta? O'lgandan keyin biroq kelib so'rab qo'ymadi. Shtabim meni uyim yonida shtabi. Biroz o'zi kelib taza bildirib qo'ymaydi shifatgacha. Yo'q, meni qarzim bormi unda? Yo'q, o'g'limni qarzi bormi unda? Qada hokim u? Mahkam tumanlik hokimlik qiladi. Shavkat kim ekan Shavkat u? Meni o'g'limni tajriq o'tkazadilar. Javob bersin men. Men ham gapimga javob beraman. Mana shu aytmoqchimanki, hokimiyat bildirgan munosabatga binoan o'g'lim o'zasi bilan ishdan bo'shaganman. Bu masalada to'g'ri. O'g'lim arzasgan menga yo'q. Ishdan bo'shagan yo'q deb aytdi. O'lgan paytida.
Endi matbuot qanday chiqargan uni bilmayman. Lekin arzi o'zgan yo'q edi. Mashina qarasam, men aytgan bo'ladi degan gapni qilyapti. Rahbar unaqa bo'lmaydi. Rahbar prezident yer qiladi. Prezident aytgan ishni bittasi qilishgan yo'q ular. Prezident mahallaga qara, xalqinga yordam ber, mahallani qara deganlarda ular qilmaydi. 10dan 1ni qilmaydi, 100dan 1ni qilmayapti ular. Prezident ishini hamma tashkar qilishyapti ular. Mana shu prezident odam meni olib kelsin. Men o'sha gapni aytaman. O'zimiz bo'lgan o'zimiz aytib beramiz. Prezident jon kuydiryapti. Xalq uchun jon kuydiryapti. Marhamat tumani hokimi o'zining foydasini o'ylayapti, o'zining cho'tagini o'ylayapti. Umuman tuman xalqini o'ylagan yo'q. Tuman o'ylagan yo'q. Bitta kamol nima qilyapti, kasal nima qilyapti? Men kasalman, invalidman. Meni kelib bittasi qolib olgan yo'q shuhurgacha. O'shadim turadi. Panikada, o'sha turadi panikada men. Agar kasalman. Tuman hokimidan kelib bittasi nima bo'lding degan yo'q 2 yildan beri. O'ldingmi hokimdan? Men o'zim mahalla raisi bo'lib ishlagan odamman. Mahalla raisi bo'lsa, mahalla mas'ul. Qani o'sha rahbar meni ish boshim. Kemadi. Mamrohxonga rahmat. Mamrohxon degan ayol bor edi ishlaganda. Mamrohxonga rahmat. O'sha yerda xabar oldim. Keyingi bo'lgan g'irromi, keyingi bo'lgan g'irromi. Bir narsa kelgan yo'q uyimga. Men aka siz mahallada ishlagansiz. Ishlab chiqibsiz. Mahallani orqasiga kelib kasal bo'libsiz. Nima kamchilik bor aka? Bizdan nima yordam so'ragan yo'q. Men ota sifatida yana gapiryapman. Hokimjon. Meni olmoqchi esa qotingiz bor qo'lingizda uka. Necha qotingiz bor toshingizni olayotgan. Hammasini ota-onasini menga o'xshagan invalid bo'lishi mumkin. Men invalidman uka. Kasalmanman. Agar siz kasalman. Biror marta borib xotinizni xabar olyapsizmi? Qolasiz xotinizdan. Apang kasalmi? Onang kasalmi? O'zing sog'misan? Ishlab qilishdan oldin uni oilasini o'rganib o'rganib chiqing. Topshirib berishdan oldin, buyruq berishdan oldin uni oilasi nima kamchiligi bor? Nima bo'lyapti? Qadoshlarimiz qishayot qanaqa? Undan keyin oliy xodimlarni topshirib o'rganing. Men ham ishlab chiqqanman sizga o'xshab. Men yoshim o'tib kirdi bo'ldim. Yana bir narsa aytmoqchiman. Boburjon. O'zingizdan ota-onasiz. Ota-onangiz bor, bolangiz bor. Marhumni orqasidan shunday yomon gapni gapirish shartmi? Yo musulmonchilik to'g'ri keladi musulmonchilikka. Sizda vijdon bormi uka? Sizda yurak bormi? Sizda g'urur bormi uka? Rahbar akaman deb musulmonchilik esdan chiqarmang. Siz musulmonsiz uka. Bir kun hammamiz o'lamiz uka. Bugun xudo Alloh hammasi qilgan ishimizga javob beramiz uka. Sen o'ylanib ish qiling bundan keyin. Xodimlar qo'lingizda xodimlaringiz ko'p uka. Xo'p, o'g'lim yomon ekan, meni o'g'lim yomon ekan. Nimaga marhamat tuman hokimligi vijdoni bo'lsa, g'ururi bo'lsa, yomon xodimni ham yomon, yaxshi chiqib o'lganlarni ham yaxshi deydi. Yaxshi ta'zim bildiradi. Nima uni alkash ishuvchi deb chiqardi? Qarzi bor chiqardi, ishuvchi deb chiqardi. Hokim o'zi ichmaydimi? Shahar yashagan ichmaydimi o'zi? Yo, ular o'lmaydimi? Nima bu o'g'limni nomini yomon qora qildilaring? Shunga javob beringlar menga. Shularga nima qosimda endi tirilib yurdi. Hokim arqasi o'tib ketganda. To'g'risi. To'g'risi o'tdi. Men o'lib ketsam ular nima qilar ekan deb kelinim nevara. Hali xudo bor bularga. Qachongacha xo'jayinni qilishadi? Bir kun o'zi ularni javob beradi xudoni oldida. Xudo xohlasa. Marhamatlik Mirza Azimjon otaning ko'ngliga kimdir yupanch berib, shu choqqacha holidan xabar oladigan odam topilmagani uning gap so'zlaridan ma'lum. Yo'qsa bizga shuncha dardini yo'llagan bo'larmidi? Endigina keksalik gashtini surish, farzandlari rohat huzurni ko'rish pallasida turgan otaxon o'g'lining ayanchli o'limidan g'oyatda og'ir qayg'uga tushgan. Farzand dog'ida kuyib, istirobda qolgan otani nahot Marhamat tumani hokimligi biror marta holidan xabar olishga yaramagan bo'lsa. Ruhan va ma'nan istirobda qiynalayotgan kasalvand otaning bunday vaziyatda o'ylaymizki, tuman hokimligi mutasaddilari befarq bo'lmagan holda ularga amaliy ko'mak berishlarini so'raymiz. Biz rasmiylarning javoblarini kutib qolamiz.